Jamiyatdagi illatdan qutulish uchun barcha bir yoqadan bosh chiqarib kurashish kerak. Noto'g'ri xatti-harakatni ko'rib ko'rmaslikka olish, e'tibor qaratmaslik katta fojialarga sabab bo'lishi mumkin. Bu fojia ertaga hech kimni chetlab o'tmaydi va ayab o'tirmaydi. Faol fuqarolik pozitsiya bilan jamiyatdagi illatlarga qarshi kurashish bugun yana dolzarb bo'lib bormoqda. Bu borada 25-soat ko'rsatuvi ham fuqarolik jamiyati bilan yonma-yon xizmatda. Bugun dasturimizda ijaraga olingan xonadonda spa saloni ochgan ayol fosh bo'ldi. Mijozlarini aldagan tungi klub tadbir nishoniga aylandi. Tungi klub ish yurituvchilari dog'da qoldi. Ishchi guruh tomonidan yashirin massaj va spa saloni o'rganildi. Chilimxona mutasaddilari va chilimxo'rlar ichki ishlar bo'limiga yo'l oldi. Shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasida ulfatchilik qilayotganlar. Tunda to'planib turganlar qochishga tushdi. Bochasi va uning akasiga pichoq tiqqanlarning masalasi muhokama qilindi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Toshkent shahar Chilonzor tumani 19-dahada noqonuniy spa va massaj xizmati bilan shug'ullanayotgan ayol haqidagi ma'lumotga asosan tezkor guruh ko'rsatilgan manzilga yetib bordi. Ko'p qavatli uylardan birining xonadonida mijozlarini qabul qilayotgan ayol guruh nazoratiga tushganini bilib, dastlab eshikni ichidan berkitib oldi. Muzokaralardan so'ng uni ochishga majbur bo'ldi. Bitta qachondan berdingiz? İki nömer. Kim uyuyuz? Tanımıyorum. Nasıl şoklarınız bitti? Masaj var. Masaj mı? Kanaka masaj mı? Masaj mı? Kanaka harika. Klasik var, relax var, mix var. Karantin vakti de masaj ile şoklanmasın. Şutururken ki, işitkeniz mi şuna? Evet. Bülütür şuna akıllısın. Klientler sonra şu attı. Bu için litsenziyiz babasızı. Masaj bile çok olan şey. Yok. Yok mu? Hiç katta gelmeye gelmişsiniz? Yok, okul gelmiyor. Katta okul gelmiş masajı. Kim bile durası bitti oğlum? Uzun mu? Bir uzun mu? İcarege ne iş bulu biraz? 250 dolar. 250 dolar? Ne işte klient olası bırkımda? Yok. Ha? İki de üçte. Kayardan olası klientler? Telefon tutuyor. Telefon? Telefon izni var, internetki koyulmuyor mu? Tübbi lafter çiz bu ama, masaj. Yanımda, zaten yendi ki gelme halen ama. Tübbi kuruyden utken misiniz? Herkıl adam keledi butke. Tübbi kuruyden utken mi onke? Hani defterçeleriz bu ama, diplomiz bu ama? Yendim iki gün oldu ki gelme. Haller işki kırgenim yok mu? Hani antisanitari koydular ki rüya kımı yapsız, işlersiz yok. Tegishli hujjatlarsiz, sanitariya gigiyena talablariga amal qilmasdan karantin talablarini buzib faoliyat ko'rsatayotgan ayolga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun vakolatli idoralar ixtiyoriga topshiriladi. Tungi vaqtlarda chegaradan chiqayotgan umumiy ovqatlanish shoxobchilariga qonuniy chora ko'rish uchun tuzilgan guruh Uchtepa tumani Aladdin tungi klubiga kelganida maishat avjida ekanligi ma'lum bo'ldi. Guruh
kelganidan xabardor etilgach musiqa tindi. Xizmat ko'rsatuvchilar mijozlarni ommaviy turg'izishni boshladi. Ayrimlar o'tirgan joydan jilmasdan chilim chekishni, maishatini davom ettirgan bo'lsa, ba'zilar bezovtagarchilikdan eshik tomon yurishni boshladi. Ofitsiantlar esa hisob-kitob qilish payiga tushdi. Binoning yerto'lasini o'rganish uchun tushilganida eshik ichkaridan qulflangan ekan. 1-2 taqillatilgandan so'ng u ochildi. Bu yerda bilyard ishqibozlari jam bo'lgan. Yuqoridagi singari xizmat ko'rsatuvchilar va ayrim fuqarolarda tibbiy niqob yo'q. Ijtimoiy masofa haqida gapirmasa ham bo'ladi. Barcha fuqarolar binodan chiqarilayotgan vaqtda ba'zi mijozlar maskan ishchilaridan arz qilishni boshladi. Ma'lum bo'lishicha ular tungi klubga kirayotganda reyd tadbirlari o'tkazilmaydimi, tasvirga olib sharmanda qilishmaydimi deb so'rashgan. Eshik oldida turganlar bunday bo'lmasligiga kafolat berishgan. Afsuski, pul ishqida sodda odamlarni laqqa tushirayotgan mana shunday tadbirkorlar o'zlari o'rnatilgan tartibni buzgani yetmagandek, qolganlarni ham yuzini shuvut bo'lishiga sababchi bo'lib qolishmoqda. Holat yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish ta'minlanadi. Aynan shu hududda yana bir tungi klub xizmat ko'rsatayotgani aniqlandi. Asosan yosh yaranglardan iborat mijozlar karantin talablarini pisand qilmasdan ko'ngilxushlik qilib o'tirgani ustidan chiqildi. Albatta, ularga mana shunday sharoitni yaratib bergan ovqatlanish muassasasi rahbariyati asosiy aybdor hisoblanadi. Faoliyatini maxsus komissiya talablari darajasida yo'lga qo'yganida ushbu fuqarolar ham vaqtida kelib, vaqtida ketish taraddudini ko'rgan va karantin talablarini buzganlar safidan o'rin olmagan bo'lar edi. Karantin qoidalariga ancha yumshatishlar berilganligiga qaramasdan noqonuniy tarzda tungi vaqtlarda ko'ngilochar tungi klublarni noqonuniy faoliyat yuritayotganligini tumanning ichki ishlar xodimlari tomonidan bir qator reydlar o'tkazilganda aniqlandi. Bu bo'yicha barcha chora-tadbirlar amalga oshirilib, karantin qoidalarini buzayotgan fuqarolarni, o'sha tungi klubi rahbarlarini, o'shani klublarni yurituvchi, faoliyat yurituvchi xodimlarini barchalarini tuman ichki ishlar boshqarmasiga keltirilib, ularga nisbatan ma'muriy choralar ko'rish choralari, ularga nisbatan qonuniy choralar ko'rish amalga oshirilyapti hamkorlikda. Tungi klubning birinchi qavatida yana bir qonunbuzarlik uchun sharoit yaratib berilgan. Guruh tomonidan o'rganish olib borilganida qizlar massaj xizmati ko'rsatayotgani ma'lum bo'ldi. Bir tadbirkorni ko'p tarmoqli faoliyati hukumatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Biroq pandemiya sharoitida maxsus komissiya tomonidan cheklov o'rnatilgan yo'nalishlar tarkibiga tungi klub, diskoteka, kompyuter o'yinlari markazi qatorida spa va massaj salonlari ham kiritilgan. Salonda faoliyat olib borayotgan qizlar mutaxassis emasliklarini tan olishdi. Üyümdekini öldürerdi, başa kalırdı. Bu ne oldu oynayış geliyor, bak geç dağıldı. Saat netçi mi öldü? Ha? Okşuydu, okşuydu yalnız. 12:45. Ushbu qizlar sanitariya talablariga javob bermaydigan sharoitda qanday xizmat ko'rsatayotgani mutaxassislar tomonidan olib boriladigan o'rganishlar davomida yanada oydinlashadi va shunga asosan jazo choralari tayinlanadi. Dasturimiz davomida chilimxona mutasaddilari va chilimxo'rlar ichki ishlar bo'limiga yo'l oldi. Shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasida ulfatchilik qilayotganlar.
Unda to'planib turganlar qochishga tushdi. Ochasi va uning akasiga pichoq tiqqanlarning masalasi muhokama qilindi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Shu hududda chilimxona ham tungi mijozlarga xizmat ko'rsatayotgani ma'lum bo'ldi. Kunduz kunlarida ham bu kabi faoliyat turi taqiqlangan bo'lishiga qaramasdan, yosh yalanglarni o'ziga jalb qilayotgan maskan mas'ullari maxsus komissiya qaroridan xabardor, lekin amal qilishiga kelganida manfaat ustun kelgan ko'rinadi. Aks holda o'zi, xodimlari va fuqarolarning sog'ligini xavf ostiga qo'yib, tunda ham faoliyatini davom ettirmagan bo'lar edi. Gelden bak oturuyor işçi misin lan? Ya işçi misin? Askes falan. Askes. Maşin tarafı al tutuyorlar ya. Ya bu lan maşin işçi. Bola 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 nafas fazla bırak. Kızın askes falan. Al kuşun. Al kuşa bola. Degemez boyu oğul iş görüyor. Bu zilahın haksız ilgi değil. Bu buru için lan. Kurdu için lan. Kızı. Çattan askes. Boşun için. Al kuşa mı akı? Nesiniz siz? Kimle? Kimle? Sen bir akı gelin. Herkes o film ile dersin, kendin seçtiğiniz. Yok. Herkes işler. Sen kolej durdun. Kolej durdun. Saat neçim oldu? Otonez bıradın mı? Sen bak. Sen bak. Tushuntirish ishlarini olib borish, belgilangan me'yorlar asosida jazo choralarini qo'llash uchun fuqarolar ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Yo'nalishda yurgan vaqtimizda 23:00 larda Shamsunur Kalayn xonasiga kirgan vaqtimizda 20-30 kishi nafar o'tirgani aniqlandi va ularni 8-iyulga profilaktika xodimiga topshirdik va yo'nalishni davom ettirdik. Yunusobod tumani shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasi hududida avtomashina old yopiqchi ustiga spirtli ichimlik qo'yib, ulfatchilik qilayotgan ikki erkak patrullash xizmatiga jalb qilingan xodimlarning e'tiboriga tushdi. Ulardan hujjat so'ralganida haydovchi ham, sherigi ham uni taqdim eta olmadi. Shaxs tasdiqlovchi hujjatingiz bormi? Shuni ko'rsatib yuboring. Pasportmi, pravomi bilasiz bormi? Yo'q, bor aka. Ko'rsatib yuboring, biz ko'raylik. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rsatib yuboradi, o'chiramiz. Ko'rsatib yuboring. Yo'q, bizning qo'limizda emas uni. Ahvoli. Ko'rsatib yuboring shaxs tasdiqlovchi. Fuqarolarning shaxsi va maqsadiga aniqlik kiritish uchun ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Ko'p qavatli uylar oralab o'tkazilgan reyd davomida avtomashinalar oldida to'planib turgan bir nechta fuqaro ichki ishlar idoralari xodimlarini ko'rishlari bilan tarqala boshladi. Jamoat joyida spirtli ichimlik ichib o'tirgani gumon qilingan erkak va ayollar ichki ishlar bo'limiga taklif etilganida endigina profilaktika inspektori huzuridan kelishgani, uyga kirib ketishayotganini bildirishdi. Мама меня на скамейку забирает. И ее братишка тоже. Мам, давайте домой пойдем. Не пускают. Мы хотим домой зайти, не пускают. Общественное место. Там Мам. Пьет. Где я пью? По мне видно, что ли, да? Что я пью? Где? Там. Где я пью? Мы вообще не пьем. Что делаете? Мы вообще не пьем. Сколько времени? Смотрите, пожалуйста. Не будем смотреть. А вот все, у меня батарейка села. Потом. Хоп. Fuqarolar rasmiylashtirish uchun bo'limga olib kelindi. Kameru ubiri. Kameru. Kameru. Всё, всё, идём. Дорама, камеру пусть уберёт. Идём, идём, вот, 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 я заправлю. Сняла? Нет, не сняла. Я поняла, я серема, ты. Почему? Камеру снимать, она не ясно. Ой, ясно. Bu nasıl? Çekinmeyin.
Tegishli tartibda rasmiylashtirilgan fuqarolar bilan profilaktik suhbat o'tkazish, tushuntirish ishlarini olib borish va huquqbuzarliklarga nisbatan chora qo'llash uchun profilaktika inspektori ixtiyoriga topshirildi. Xizmatimiz davomida yo'nalishni aylanib yurgan paytimizda Yunusobod tumani 11-kvartal orasida 6 nafar fuqaro o'tirganligi ma'lum bo'ldi. Jamoat joyida spirtli ichimlik ichayotganligi va 4 nafar ayol kishi, 2 nafar erkak kishi o'tirganligi ma'lum bo'ldi. Va bizga Yunusobod tumani 3-sonli ichki ishlar bo'limiga taklif qilib, profilaktika inspektoriga topshirdik. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Katta qishloq mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1997-yilda tug'ilgan fuqaro pochchasining ota-onasini haqorat qilgan. 1986-yilda tug'ilgan pochcha hamda uning 1984-yilda tug'ilgan akasi qayin uka oshpaz bo'lib ishlaydigan ovqatlanish shoxobchasiga yo'l olgan. Kelib chiqqan og'zaki kelishmovchilik mushtlashuvga aylanib, o'zini bosa olmagan qayin uka dastlab pochchasining yuragiga, so'ngra uning akasining biqiniga oshxona pichog'i bilan zarba bergan. Aka yana shifoxonaga keltirishayotganida biri hayotdan ko'z yumgan, boshqasi esa Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Bu paytda ayblanuvchi qochib ketgan. Bir kun o'tgach Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari uni yashiringan joyida qo'lga olishdi. Endi men o'ylaymanki, bu yerda mahalla kuydi ham. Oqsoqollarimiz deyam, ko'cha faollarimiz deyam, hammasini kamchiligi. Mana shuni agar vaqtida xabarini olib, vaqtida mana shular bizni xabardor qilganda, lekin shu narsani endi oldi olinsa bo'lardi. Bu endi bo'lib o'tdi bu holat. Mana bir yigit erta hayotdan ko'z yumdi, ikki norasida go'dak yetim qoldi. Bir yosh yigit ana endi uzoq muddat panjara ortida jazosini o'tiydi. Pushaymon qilishiga, afsuslanishiga o'ylaymanki vaqt yetarli bo'ladi. Endi hozirgi mana muhokamada endi bundan keyin mana shunday holatlarga yo'l qo'yilmasligi uchun yana mahalla ko'y hammamiz oqsoqollar bilan birgalashib kelishib gaplashib olamiz. O'ylaymanki mahallamizda bundaqa holat boshqa qaytarilmaydi. Mahallada jinoyat muhokamasi o'tkazilib, sodir etilgan bir qator jinoyatlar haqida ma'lumotlar berildi va ularni keltirib chiqargan sabab, omillar xususida to'xtalib o'tildi. Nukus tumani ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmati tomonidan huquqbuzarlik va jinoyatchilikning barvaqt oldini olish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jazoni ijro etish muassasalaridan ozod etilib, yashash manziliga qaytib kelgan, ilgari sudlangan shaxslarni sog'lom turmush tarziga qaytarish uchun profilaktik suhbatlar olib borilib, ularga biometrik pasportni olish, tibbiy ko'rikdan o'tishda amaliy ko'mak berilmoqda. Bir martalik moddiy yordam ko'rsatilib, ish bilan ta'minlanishi nazorat qilinmoqda. Karantin davrida mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda oilalardan xabar olinmoqda. Ilgari sudlangan shaxslarni qayta jinoyat yo'liga kirib qolishining oldini olish uchun profilaktik tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramasdan, nazoratda turgan shaxslar sud tomonidan belgilangan cheklovlarga rioya qilmasdan, huquqbuzarliklar sodir etayotganliklari aniqlanib, ularga nisbatan sud tomonidan tegishli choralar ko'rilmoqda. Bektemir tumanida olib borilgan patrullash ishlarida ham tungi vaqtda maqsadsiz yurganlar, shubha ostiga olinganlar o'rganildi. Avtomashinasini xilvat joyga qo'yib, o'zi yoki hamrohi bilan o'tirganlarning shaxsiga aniqlik kiritildi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, aksariyat jinoyatlar tunda, hamma osuda uyquda bo'lganida sodir bo'ladi. Yomon niyat bilan ko'chaga otlangan jinoyatchi payt poylaydi. Qulay sharoit bo'lishni kutadi. Patrul post xizmati va Milliy gvardiya xodimlaridan iborat guruhlarning mahallalar, ko'p qavatli uylar, korxona, tashkilotlar atrofida olib borayotgan patrullash ishlari esa ularning maqsadlarini puchga chiqaradi. Ko'p hollarda transport texnikalari jinoyat vositasiga aylanadi. Bu esa doimo huquq posbonlarining diqqat e'tiborida bo'ladi. Shu bois bemahalda chiroq bilan yoritilmagan, xilvatda turgan avtomashinalar va ularning haydovchi, yo'lovchilari o'rganiladi. Ayrimlar bunga e'tiroz bildirsalarda minnatdor bo'ladiganlar ham ko'pchilikni tashkil etadi.
Chunki mana shunday o'rganishlar ortidan ko'plab jinoyatlar ochilgan yoki sodir bo'lishining oldi olib qolingan. Tunda o'g'rilik, talonchilik, qasddan tan jarohati yetkazish yoki odam o'ldirish kabi jinoyatlar ko'p takrorlanadi. Avtomashinani tekshirish davomida esa jinoyat quroliga aylanishi mumkin bo'lgan pichoq, jangovar buyumlar, o'g'irlangan mol-mulklar, hatto qidiruvda bo'lgan shaxslar aniqlanib kelinmoqda. Aksariyat hollarda haydovchi, yo'lovchi avtomashina o'rganilganidan so'ng fuqarolar tunda yurmaslik, bemaqsad ko'chaga chiqmaslik, karantin talablariga amal qilishi yuzasidan ogohlantiriladi. Huquqbuzarlik alomatlari aniqlangan taqdirda chora ko'rish uchun ichki ishlar bo'limiga keltirilib, vakolatli shaxslarga topshiriladi. Tepa tumanida tungi xizmatni olib borayotgan osoyishtalik posbonlari shubhali tuyulgan fuqarolarni shaxsini o'rganish uchun to'xtatganlarida ulardan birida psixotrop dori vositasi borligi ma'lum bo'ldi. Ablok 27-chi do'konda ishlayman, narkomanman do'mi. Kishi vitoyim, bitta onam qoldi. Nimami qunda botdi? Turib, aka, o'zim separ. Ha, qo'lingizni olib turing, chiqaraman, aka. Shubha ostidagi shaxslar ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, hujjatlashtirildi. Ishlar bo'limi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga asosan ko'rsatilgan manzilga yetib borilganida savdo do'koni egasi tungi vaqtda ham faoliyatini to'xtatmasdan aholini tinchini buzayotgani ma'lum bo'ldi. Ogohlantirish ishlari olib borilib, do'kon yopdirildi. Sodir etilgan huquqbuzarliklar, jinoyatlar tafsiloti bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi orqali tanishdingiz. Oilada farzandlar tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanib, atrofda bo'layotgan voqea-hodisalarga faol fuqarolik munosabatimizni bildiraylik. Bu esa jamiyatdagi illatlardan tezroq qutulish imkoniyatini beradi. Dasturlarimizni kuzatib boring va uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.